Assalomu alaykum kanalimning qadrli obunachilari. Sizga uchun yosh kelibsizlar. Bugun sizlar bilan o'sha sharoitida buxanka nonini pishiramiz. Bu buxanka nonini maxsus apparatimiz, Adinom pishirib beradigan apparatimizda pishirib olamiz. Juda ham yumshoq va mazali bo'lib pishib chiqadi. Endi esa tayyorlashni boshlaymiz. Shu non pishirib beradigan apparatimizni to'g'risiga, ya'ni idishiga 4 piyolada un solib olamiz. Unimizni ham solib oldik. Endi bizga 1 choy qoshiqda tuz kerak bo'ladi va 2 choy qoshiqda shakar solib olamiz. Endi esa 1 osh qoshiq to'li drojja, 2 osh qoshiq to'li sariyog'. Mana oxirida bizga 1,5 piyolada sut kerak bo'ladi. Shuni ham solib olamiz. Gramda qancha solganimni pastda izoh joyida yozib qoldiraman, ko'rishingiz mumkin. Endi esa shu apparatimizni ishlatib olishni boshlaymiz. Dorkaga qo'yib turamiz, chunki u qizartiribroq pishirib beradigani 2 poundli, ya'ni 2 kiloga yetar yetmas qilib non pishirib beradi. Mana aylantirib yubordik. Shu apparatimizni o'zi xamir qilib va oshirib, oxirida esa pishirib beradi. Hozir xamir qilishni boshladi. Ustini yopib qo'yib turamiz. Orada 1-2 xamir mushlab va to'xtatib turib oshirganlarni video protsessini ko'rsataman. Mana hozir birinchi mushla bo'lgandan so'ng oshiribotdi. Va yana orada 2 marta mushlab va oshirib beradi. Bu mana oxirgi uje mushlagani va shu bilan sekin xamirni oshirishni boshlaydi. Xamirni oxirgi oshirish protsessi bo'lgani uchun endi ustini ochib ko'rsatmayman, faqat ustidan ko'rsataman. Sekin mana non ham pishibotdi. Juda ham chiroyli bo'lib, tekis bo'lib pishib chiqyapti. Mana hozir qizarishi boshladi. Mana qizardi, nonimiz ham tayyor. Ustini endi ochsak ham bo'ladi. Mana issiqini bo'lib pishib chiqdi. Hozir issiq, qaynoq, sekin qo'limizdagi perchatkani kiyib olamiz. Nonni pishgan hidi uyga rosali chiqyapti. Bolalar hozir chidashmayapti. Aya, tezroq kesing deb. Hozir endi kesak, bolalarga sariyog'li non qilib beramiz. Mana nonimiz juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Buni duxovkada ham pishirsa bo'ladi. Faqatgina non pishirsa bo'ladigan qolipimizga solib turib, duxovkamizni 350, ya'ni 180 Celsiusga qo'yib turib pishirib olamiz. Hozir mana ichlarini ham kesib ko'rsataman. Mana pishib va g'ovi-g'ovi bo'lib, yumshoqqina bo'lib pishib chiqqan. Yoqimli ishtaha. Agarda videolarim sizlar uchun foydali bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar va like bosishni sizlardan keyingi videolarimizda ko'rishguncha rahmat.